Adajon, mashina to'xtadi, ketdik. Mashina to'xtadi, ketdik. Qizim! Mashina to'xtadi, ketdik. O ko'p katta kishi yo'l o'rtasida nima qilyapsan? Qilayotgan ishingni qara, uyalmaysanmi? Hozir shu harom pul bilan bola chaqangni boqasan-da. Uyalmaysanmi? Ol telefoningni. Man hech kimni syomka qilganim yo'q. Sandaki vijdonsiz shofyorlarni man farzandim ko'zimni oldida jon bergan. Tushunyapsanmi? Bir kun ikki kun rizqi kesilishiga dunyoni boshingga ko'taryapsan, lekin man farzandimni yerga topshirganman butun umrga. O'ylab ko'rgin o'zing. Ketdik. Adajon, mashina to'xtadi, ketdik. Qizim! Qizim! Nadomatki yaratganga yolvorib deyolmasman. Murg'akjon, qaytib ber, ular seni o'ldirdi, endi borib hammasini Allohimga aytib ber.